Qaytdim yana. Men sizlar bilan Player Steve. Yana bugun men dengiz yuragini, to'g'rirog'i mening xavfsizligimni saqlash uchun dengiz yuragini qo'yyapman. Sizlar agar yaxshilab o'tirib olgan bo'lsalaring, men kadrni boshladim. Qanonda go. Shu bo'larmikan okean deganlaridek. Xato qilmasdan qo'yish kerak muhimi. Shunday edi, adashmasam. Xo'sh, ikkita bu yerga qo'yamiz. Mana bu yerga, mana bu yerga. Voy, kechirasizlar. Judayam qo'pol bo'lyapti bugungisi. Bugun men bezatib qo'yishim kerak. Mana bu chiroqlarni olib, mana buni bunday qo'yib, yadrosi bo'ladi bu. Mana bunday qo'ysak, yo mana bunday ekan, kechirasizlar. Boshlandi. Agar bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun sahifamizga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin. Sizlar bilan men Player Steve bo'ldim. Hammaga xayr.